Ko'kdalaliklar uchun ajoyib yangilik. Endilikda siz uyingizga gilam olmoqchi bo'lsangiz, Qarshi, Chiroqchiga borib ovora bo'lib yurmaysiz, chunki Chiroqchidagi yagona gilamlar do'koni endilikda Ko'kdala tuman markazidan navbatdagi filialini ochdi. Ushbu filial yangi ochilganlik munosabati bilan barcha ko'kdalalik jiyaliklarga maxsus chegirmani e'lon qiladi. Chegirma shundan iboratki, bu yoqdagi gilamlarni siz 1 kvadrat metrni 16 500 so'mdan boshlab xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari 3 oydan 24 oygacha boshlang'ich 0% dan xarid qilishingiz mumkin. Yana bir eng qulay tarafi, siz uyingizga borib o'lchab kelish, kesib tikib berish xizmatlari mutlaqo bepul. Ha, aytgancha, bu aksiya faqat yagona gilamlar do'konini Ko'kdala filialida amal qiladi. Yanada batafsil ushbu raqamlarga murojaat qiling. Bu videoni barcha ko'kdalalik jiyaliklarga yuborib qo'yinglar va aksiyadan maksimal foydalaning. Bitta like bilan obuna tugmachasini bosib qo'ysanglar, yana yangiliklarni e'lon qilib boramiz. Manzil: Ko'kdala tuman hokimiyatidan Qarshi yo'liga ketaverishda o'ng qo'l tomonda 5 этажка li здание ni pastki birinchi qavatida joylashgan yagona gilamlar do'koni. Bu videoni ko'kdalalik barcha yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Yanada batafsil raqam qoldirdim, bog'lansanglar bo'ladi va gilamlarimiz chegirma narxda bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi va Qarshi, Chiroqchiga borib gilam olib ovora yurgan tanishlarga yuborib qo'yasizlar.